yaprog'i yuzma yuz qolardi. 5-6 metrlardan zarba berishi mumkin edi. Hozir Syunov olis masofadan zarba berdi va darvozabon. Aynan. Uning kuchli zarbasi paxtakorchilarga kelib tushdi va paxtakor hujum uyushtirishi mumkin imkoniyati bor hozir, ammo darvozabon to'pini egallab oldi. Shahboz qochib ketdi himoyachilardan, lekin Kozak to'pni egallab oldi. Bu futbolchining reaksiyasini yaxshi bilasiz. Qarang, masofani bosib o'tdi. Zarba! Uncha kuchli emas, lekin darvozabon to'pga zarbalar berilganligini ham kuzatmadik. Lekin maydon markazida to'p uchun harakat va futbolchilarning intilishi ancha jiddiy. Ular bugungi uchrashuv harakatida yana to'p yo'qotilishi, Maharadze, Klichkov qanotdan Andreyev to'pni egallab oldi. Bir o'yinchi g'alaba harakat bilan aldada yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Paxtakor raqib jarima maydonchasida aynan mana shu jamoa vakillari, ammo to'p yo'qotildi. Endi paxtakor qarshi hujumga o'tib ketish imkoniyatiga bor. Andreyevning zarbasi darvozabon to'pni egallab oldi. Mikhail Naumov zarba, ammo darvozabon to'pni hozir qaytarishga erishdi. Demak, o'sha kichik qo'ydi, natijada to'p Sherzodga kelib tushgandi, ammo futbolchi to'pni to'xtatib qola olmadi. Kozak yaxshi imkoniyatga chiqardi. Hozir Andreyevni zarba ham berildi. Darvozabon juda katta. Babayam bining. Gandonishlar! Gandonishlar!